Endi ketdi. Bir. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bugun 3-aprel sanasi. Kecha Toshkentdan Azizbekka bu apparatni заказ qilgandik. Bu Azizbekni o'zimiz ham to'g'risi tanimaymiz. Shu telefon orqali tanishib apparat jo'natdi bizga. Apparati yaxshi. Mashalloh, zo'r ishlashlari, hammasi joyida, yaxshi. Biz ham qolgan qassoblarga ham tavsiya qilib qolamiz. Siz nima deysiz, Hoji buva? Albatta, qarang, shunaqa cho'tkib kesyapti. Ha, to'piqlarni ko'rsating. Mana. Zo'r, gap yo'q. Qolganlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Qanday kes? Mana endi ketdi. Bir. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bugun 3-aprel sanasi. Kecha Toshkentdan Azizbekka bu apparatni заказ qilgandik. Bu Azizbekni o'zimiz ham to'g'risi tanimaymiz. Shu telefon orqali tanishib apparat jo'natdi bizga. Apparati yaxshi. Mashalloh, zo'r ishlashlari, hammasi joyida, yaxshi. Biz ham qolgan qassoblarga ham tavsiya qilib qolamiz. Siz nima deysiz, Hoji buva? Albatta, qarang, shunaqa cho'tkib kesyapti. Ha, to'piqlarni ko'rsating. Mana. Zo'r, gap yo'q. Qolganlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Qanday kes?